Hurmat. Bo'pti, charchaman, ketdim. Bo'pti, Hey, qaqqa? Ishga. O'qishchi? O'qish meni va oilamni boqmaydi. Kim yana shu fikrda? Qancha topasan? 15 ming kuniga. Qolganlarchi? Men 20 ming topaman. Kompyuterxonada ishlayman. Men 25 ming topaman. Manikyurchiga yordam beraman. Oramizda eng boyi Mirsagatov. Sen qayerda ishlaysan? Bozorda arava tortaman. Kam 30 ming pulim bor kuniga. Sizlar bu narsalarni faxrlanib gapiryapsizlarmi, bolalar? Nima? Qornimizni to'ydirmaydigan 5 lar bilan faxrlanaylikmi? Balki kelisharmiz. Nimani kelishmoqchisiz? Har bir baho uchun pul to'layman. Oppa! Вот это поворот! Eng ko'p baho olgan 5 ta o'quvchiga. Kuniga 20 mingdan. Yo'q, 25 mingdan. Roziman. Oy, qaqqa? Ishdan bo'shashimni aytib keling. Narziqulov doimgidek ikki. Balki oldin tekshirib ko'rarsiz. Voy. Bo'lar ekan o'qisa. Bizga pul kerak emas. Biz o'qish tanlaymiz. Rosa xursand bo'lsalar kerak. Sovg'a o'zi kimda? Monda. Bo'lla. Ustoz yo'q ekanlar. Assalomu alaykum ustoz. Doston Rustamovich ko'rmadingizmi? Dars tugadi, ketdi. Nega ketadilar? Bugun o'qituvchilar kuni-ku. Men qayerdan bilaman? Nima men uni qorovulimanmi? Ishga ketgandir. Yana qayerdadir ishlaydilarmi? Navoiyxonadami? Boshimni qotirmalaring. Ustoz, Iya? Kelinglar bolalar, non beraymi? O'zingizni pulingiz yo'q ekan-ku. Nimaga bizga pul bermoqchi bo'ldingiz? o'zingizni bolalaringiz bo'lib turib, nimaga begona bolalarni o'yladingiz? Shunaqa qiyin ekan. Nima qilasiz bu kasbni tanlab? Ustozlik kasb emas, bolalarim. Ustozlik bu hayot yo'li. Siz endi ishga chiqolmaysiz. Sizni boshqa joyda kutishyapti. Qayerda? Umrada.